WhatsApp, hammaga mazgila. Sizlar Gambit YouTube akkauntidasizlar. Anchadan beri video chiqmayotgan edi. Telegram kanalimdagi опрос dan eng kam yig'ilgan ovoz "Chat ruletka" rubrikasini ikkinchi qismi. Bugun chat ruletkadagi odamlarga har xil fokuslar ko'rsatamiz, o'zbekistonlik, chet ellik, va ko'ramiz reaksiyalari qanaqa bo'lishini. Fokuslarga и odamlarning reaksiyasiga va mani hazillarimga baho berib qo'yasizlar. Har doimgi mazga qiladigan gapim: подписка ga спачка, laykka kalla qo'yasizlar, жалко qilmanglar, bor yo'g'i ikkita klik, va bizani YouTube kanalimiz o'sishi davom etadi. Sizlar qiziqarli kontentlarni, fokus kontentlarni ko'rishni davom etaverasizlar. Zerikkan paytda kirib, qani bu mazgi nima qilayotgan ekan o'zi, yama qilgan qilig'ini qara, sochini qara deb bemalol ko'rib o'tirsanglar bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Davomida bemalol bizani kanalimiz достижения si. YouTube kanalimiz 100 mingta bo'lgani uchun kumush knopka kelgan. Mana shuni unpacking ini ko'rsanglar bo'ladi. Погнали! Короче, bolalar, odamlarni qanchalik e'tiborsizligini hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Bo'lmasa 5 ta, 6 ta O'zbekiston, 5-6 ta chet ellik davlatlardan qidiramiz odamlarni, chunki chet davlatda odamlarning reaksiyasi прям va mani avtopilotimda. Yo, jadam. Aka, uka. Погнали! Погнали. 36 ta karta bor. 36 ta kartadan bitta kartani o'ylang xayolingizda. Xo'p, o'yladim. O'yladingizmi? O'sha kartani qo'limda ushlab turibman, ishonasizmi? Yo'q. Nima karta edi? Dama yuray. Man karta, брат, rostdan bilmayman, o'ynab ko'rmaganman lekin. Yetti qarg'a. To'qqiz chillik. 9 chillik, Olti yurak. 6 yurak. Да. Серьезно? Ну, может. Okey, yana bitta shans. Любой bitta kartani ayting. Любой xayolingizga kelgan любой karta. Kema bir nima deb yozilardi, shunaqasini bilaman. No, okey, 2 и 1 nima, to'g'rimi? Qarang, 1 2 и manda 50 бакс. Bo'pti, брат. Gaplashamiz. Ну, не забудь. Ну, okey, qarang, 9 chillim aytdingiz. Menda bitta сувенирный narsa bor. U suvenir ichida bitta karta turadi har doim. Bu karta 6 olma, ko'ryaptimi? Aha. Buni Да. Servantga solib qo'yganman такой. И buni shunaqa xususiyati borki, qiladigan bo'lsam, bu dama yuragiga o'zgaradi. Чётко, чётко, брат. Ma, qani reaksiya? Bu videoni ko'rmaysiz. Mali hazilashdim. 6 olmada, misol uchun. Qiladigan bo'lsam, bu yerda aynan siz aytgan 7 qarg'a. Да. Endi e'tibor bilan qarab turasiz. Akam qo'rqib ketdilar. Bemalol kirib, 3 ta fokus sekretini texnikalarigacha o'rganib olsanglar bo'ladi. Maktabda sinfdoshlaring jigarlar ko'ryapsizlarmi? Agar Instagramga подписка tashlamagan bo'lsanglar, shunda описание ga tushib, подписка siga спачка qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Так что вот mana ham брат imga o'xshab подписка tashlagan ekanlar. Молодец, мужик. И также YouTube'imga ham подписка tashlab qo'ysanglar, hali bundan ham qiziq kontentlarni ko'rishni boshlaysiz. Gambit! Gambit jigarsiz topdi oxiri. Gambit! Ye, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Yaxshi aka, man sizni muxlisingizman. От души, брат. Bola, iltimos, chat ruletkaga kirayotgan paytda sal bir odamga o'xshab telefonni qo'yib, yuzinglarni ko'rsatib o'tiringlar. Gambit aka, Gambit aka sizmi? Yo, boshqami deyman, video qo'yib olganmi? Shu. Shu. Ovozingiz kelmayapti. Boom! Mazgi WhatsApp. Voy. Rostdan. Voy, voy jalla, voy. Bo'ldi, bu hayajon bilan endi uxlash kerak. Брат, nima, hayotdan maqsadingiz nima mana? Xo'p, qanaqa ma'noda tushunsa bo'ladi u siz hayotdan maqsadingizni endi? Вот, hayotda intiladigan narsangiz nima hayotda? Intiladigan narsa nima? Necha yoshsiz? Men 22 yoshman. Qaysi biriga erishdingiz? Men hozirchalik hech qaysi biriga erishganim yo'q. Hayotingizni uchdan birini yashab bo'ldingiz-da, nima qilib o'tiribsiz chat ruletga turib harakat qilsangiz bo'lmaydimi? Xo'p. Bu motivatsiya edi jigarlar. Bu sizlar uchun ham motivatsiya. Так что bolalar, agar motiv olgan bo'lsanglar, Gambit YouTube akkauntiga подписка ni, спачка ni bosib qo'yasizlar. Jigarga ham motivatsiya berdik mana. Голубцы, блядь! Брат, qanchadan kutib turgandim sizni. Ichiga yetib qolaman. Orqaga surib, ko'tarib, buni ichiga tiqamiz. Hammasini yopib, Yaxshi. Xayolingizga kelgan, o'zingizga yoqadigan prям zo'r narsa haqida o'ylang. O'yladim. O'ylaysizmi? Qarang, mana shu karta siz o'ylagan narsaga aylanish xususiyatiga ega. Давай. Ha, ko'ramiz. Uy. Nima o'yladingiz? Bunaqlar ozod yurgan ekan. Ofarinlik, man o'ylamagan. Aha, o'yladim. Bu karta siz o'ylagan predmetga aylanib qoladi. Bu o'xshaydi. Bo'pti, yana bir marta o'ylang любой narsa. O'ylang, o'ylang. Bo'ldi, men bo'ldi, men o'yladim. Bo'ldimi? Ha. Yi, rasman topdiling. Pul haqida o'yladim. Xayolingizda o'zingizga yoqqan любой karta haqida o'ylang. Buni hozir qo'yib qo'ying, o'ylab. И o'zingiz yoqtirgan bitta predmet haqida o'ylang. Mana shu karta siz o'ylagan narsaga aylanib qoladi, tushunasizmi? To'ppa-to'g'ri aka. Ах ты извращенец. Prezik haqida o'yladingizmi? Yo'q. Okey, endi qarang. O'ylagan kartangiz haqida ayting menga. Qaysi kartani o'yladingiz? Tuzg'ichni o'yladim. Tuzg'ich? Tuzg'ich. Tushunasizmi? Mana shuni orqasida tuzg'ich turibdi. Yeah. Okey, adashdim-da. Bizada ham bo'lib turadi. Но qarang, vaziyatdan chiroyli chiqish usullari bor. Qarang, menda колода karta bor. Ko'rinyaptimi? Aha. Ko'rinyapti. Qarang, колода kartani ustidan yurg'izaman. И bo'pti. Колода yo'qolib, tuzg'ich paydo bo'ladi. Ну как тебе, человек? Gap yo'q aka. Blogerku. Iloyim ilovonda onadan so'kkan, adadan so'kkan hammani Alloh do'zaxda yondirib jazosini bersin. Allohu akbar. Alloh aytganingiz kelsin. Sen aytdi. Seni aytdigini bilgan. Yonboshimda birov so'kilyapti. Bir farosatsizlarni yig'ibsiz oldingizga. Videoni shu joyda pauza qilamiz va erishgan natijalarimizdan bir shingil. Hamma kutgan vaziyat bizani YouTube knopkamiz keldi. Bir haftada juda ham tez keldi. Men buni Instagramimda va Telegram kanalimda aytdim. YouTube'ga mana endi video qo'yapman. Уже men ochib ko'rsatgan edim. Sizlarga ham отдельно ko'rsataman. И вот bu yerda YouTube'ni отдельно tabriklaydigan qog'ozi bor va bizani knopkacha Gambit deb yozilgan. Esinglarda bo'lsa, Instagramda ko'rganlar, men bu yozuvni o'zimni qo'lim bilan yozgan edim. Так что yengilliklardan quruq qolib ketmaslik uchun Telegram hamda Instagramga obuna bo'lib qo'yinglar. Pastda описание da ссылка. Xo'p, bu boshlanishi 4 oylik mehnat. Xudo xolasa, men ham aktiv bo'lib tursam, sizlar ham aktiv bo'lib tursanglar, 2026-yil mashina 1 millionligini olamiz. Sizlarni поддержка lar bilan hammasi, конечно, sizlarsiz hech narsa qilib bo'lmaydi. Hali ham obuna bo'lmagan bo'lsanglar, YouTube kanalimga hoziroq подписка tashlab qo'yamiz. Погнали. Efir emas bu, запись. Telegramga qo'yasizmi keyin? Jigarlar. Так что Telegram kanalimga ham kirib, описание da ссылка si turibdi. Подписка tashlab qo'yishni esinglardan chiqarmanglar. Mana jigarim полный like time, подписка time da turibdilar. Eslatib turibdilar sizlarga. Qaranglar, hamma joyga obuna bo'lgan ekansizlar. Jigar, sizga bitta воздушный. Thank you bro, rahmat. Erib ketdi-yu. Давайте страна ni o'zgartiramiz. Jigar, men Rossiyaga o'tsam, Rossiyaga o'tyaptilar. Va Rossiya to'la o'zbek. Ёбаный. Привет, красавица. Привет. Как дела? Нормально. А у тебя как? Очень хорошо. Ты очень красивая. Ой, спасибо. Ты тоже симпатичный. Спасибо. А, ой, братуха, ты сейчас мешаешь нам. Понимаешь? Долбоёб. Yo, what's up, beautiful girl? Again? I am a magician and YouTuber and very famous chill, you know? You recording right now? Yeah, I'm recording for YouTube channel. Hey everybody, what's good, boy? Ana, sizlarga salom aytyapti. Okay, watch man. Okay, watch. Good. Watch. Say any color. Bread. Blue? Okay. Blue. Wait, bitch ass nigga, you lying, nigga. У меня есть разные карты. Yes. Видишь, да? Да-да. Скажи стоп. Стоп. Запомни карту. Запомнил. Все? Я закрываю. И смотри. Твоя карта находится внизу. Да. Да? Ну Да. смотри, я руку не менял. Правильно, да? Ты видишь мою руку и колоду. Смотри, один щелчок, и здесь вся колода твоя карта. Браво, браво. Watch, my brother, watch. The fuck? Money. Where are you from? I am from money. Ой, you are YouTuber. Yeah. Все? Да. Смотри внимательно. Реально! Он угадал! Дай мою, давай Он мою. угадал! Ты мою Я не угадал, угадаешь. да? Yeah. Really, this blue? Ooh. Nothing. Мгм. You guess what? 3, 2, 1. Ay, karisi bolasi menga приятно qildi. Okay, watch. You this is Oreo. Oreo, yeah. Oreo, watch. Wow. Раз, два, три. Это Дедуля, вы извращенец, да? да. О чем вы думаете вообще? А я думал, знаешь что? А, Знаешь что? Знаешь, что такое аяхгабы? нет, Аяхгабы не знаешь, что такое? нет. Аях тоже не знаешь? Аяқ? Аях. Аяқ, ноги? Ayaqqabı не знаешь, что такое? Обувь. Обувь. Sən Нет, нет, türksən, нет. mən türk dilində danışmırsan. Hə, sən kimsən? Sən məni başa düşmürsən. Ayaqqabı türk dilindədir də. Sən onu qanmırsan, başa düşə bilmirsən. Siktir onu da get burdan. Git bottandilar. Подумал, да. Все, готов? Да. Раз, два, три. Осуждаю, брат, харам. Ты предиком думал, да, извращенец? Не, брат, я о футбольном мячике думал. Осуждаю, брат, харам и сигареты курить. Бля. Подумала. Подумала, да? Раз, два, три. Нет. У меня есть карта. С этой карты можно превращаться на любой предмет. Тоже, да? Да. Раз, Подумать? два. Оп, футбольный мячик, ёп. Oh my God. Я подумала, микроволновка. Окей. Смотрите, у Фокса есть такая вещь, которая может как появиться любой. Смотрите, раз, два, три. Рот, вот микроволновка, блять. Magic Cityga nima aloqangiz bor? Magic City endi родной lar bilan ko'rishadigan joy ozgina. Движение, kollaboratsiyalarimiz, videolarni o'sha yerda olamiz. Ana millionga chiqqan videoyim bor, bilasizmi? Bundoq sochimni otib, taroq qo'ygan. O'sha manman-da yoki. O'sha O'shaning uchun otingiz Gambit Magic City deydi, to'g'rimi? Gambit Zvezda desangiz hamma taniydi, okey. Gambit Hozir Magic City desamchi. Sochimni tepaga qo'yayotganimga tanamagan bo'lishingiz mumkin. Bundoq tushirib olsam o'tdi, hamma taniydi. Qizlarni ajali kirash 2026. Siyla bo'lib yotibman. Mazgili video shu joyda tugadi. Boshlarim og'rib ketdi. 3 xil, 4 xil tilda gapiraverib, ona tilimni esimdan chiqarib qo'ydim. Xo'p, qo'limdan kelgancha sizlar uchun kontent qildim chatruletkani. Agar kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, kommentariya sizlarga muntazir. Bemalol kirib, dilinglardagi bor g'uboringlarni va eng qabih niyatinglarni kommentariyada men uchun sochsanglar bo'ladi. Hammasini o'qiyman. Eng chiroylilariga обязательно like bosib qo'yaman. Mazgi qani, lekin like bilan подписка bosmagan bo'lsang, iloyim ilomonda kal bo'lib qolgin. Videomiz shu joyda tugadi. Har doimgidek, погнали.